Jugun, ovqatlanib olishing kerak. Buni hidini qaranglar. Ya Xudo, mazali hidini qarang buni. Qani kim men bilan ovqatni yeydi? Dadasi bilan qaynoqqina suvli go'shtni kim yeydi? Lim Jugun farishtami? Xunukligini qara. Meni yuzim undan chiroyliroq-ku. Buni qara xunukligini. Nima? Qaytar gapingni. Gapingni qaytar. Qaysi gapni? Yaramas bola. Bu hech narsa emas. Ahmoqlarni gapiga quloq solmasliging kerak. O'zingni o'zing doim himoya qil. Kimdir senga baqirsa, sen ham xuddi shunday javob ber. Tushundingmi? Uni chiroyli qilish uchun hamma yerni qirqish shartmi? Chiroyli va xunuk odamning farqiga borasizmi o'zi? Meni qizim men uchun juda ham chiroyli. Jugun, ovqatlandingmi? Rasmlarga e'tibor berma. Molisi Xomi? Ha, o'sha. Ular birga uchrashar ekanda. Ha, biz Jugun bilan uchrashyapmiz. Pardoz bilanmi yoki usiz? Ko'rinishing o'zgarmaydi.